Hatta judayam mashhur bo'lgan ketmet desertini tepsi kafesida Nozim aka bilan mazza qilib, ajoyib ekan. Alishtirishga ulgurmaydi. Bu ham ajoyib ekan. Bu ham shirin ekan. Buni yeb ko'rishingiz kerak. Rossiya ham mazza. Bu qadrda bilinmaydi. Oshiqman shu gap. Hamma yeyapti. Buni yeb bo'ldilar o'shancha. Buni yeb bo'ldilar. Hammadan birinchi. Uyalmaysizmi? Bizga faqat shuni qoldirdingizmi? Mana. Rahmat.